Joriy yil 2 noyabr kuni muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich boshchiligida video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Video selektor yig'ilishida yashil makon umummilliy loyihasi e'lon qilindi. Zarba 40 kunlik e'lon qilindi. Shundan kelib chiqqan holda ichki ishlar sektorida ichki ishlar bo'lim xodimlari bilan Uchqon tuman o'simlar karantini va himoyasi bo'limi birgalikda mana shu umummilliy dastur asosida 10 ming tup tut ko'chati Nozima Aziza fermer xo'jaligida egish